uy-joy olishi mumkinmi degan savollar bilan bevosita murojaat qilishmoqda. Fuqarolik kodeksida 14 yoshga to'lganda farzand. Bir qancha ota-onalardan savol kelib tushmoqda, ya'ni ularning voyaga yetmagan farzandlari, kichik yoshdagi farzandlari bor, mana shu farzandlarining nomiga mulk, aytaylik, uy-joy olishi mumkinmi degan savollar bilan bevosita murojaat qilishmoqda. Xuddi shunga o'xshash savol kelib tushgan, 12 yoshli farzandim bor, mana shu farzandimga kvartira olishi mumkinmi degan mazmundagi savol. Fuqarolik kodeksida 14 yoshga to'lganda farzand. 14 yoshga to'lganda ota-onasining roziligi bilan unga mulk olishi mumkin. 14 yoshdan kichik bo'lgan fuqarolar ularning nomiga mol-mulk olish qonunchilikka asosan mumkin emas.